Hammaga assalomu alaykum. Sizlar Quyosh TV kanalidasizlar. Sizlar bilan men Quyosh TV kanalining admini. Hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar, hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Alloh taolo qaysi bir amalga sizlar agar mana shu ehson qilgan bo'lsalaring, o'sha ehsonlaringizni kami ko'piga qaramasdan dargohiga qabul qilsin. Chunki do'stlar, ko'p kishi mana shu ikkita Surxondaryolik akamiz nima bo'ldi deb savol berishdi. Mana shu videoda batafsil ko'rishingiz mumkin do'stlar. Maniz Mahalla dostlar, sağ salamat ketyapti, voqinglar yetib olsin. Mana yo'lga chiqib ketdi mana. Sağ salamat yetib olinglar. Ya assalomu alaykum mahalla dostlar. Hammalaringiz rahmati, bolalarga shukr. Hammalaring bolalaring huzurini ko'r, men sağ salamat uyga voy yetib oldim. Hech kimni boshimda kundi so'masin. Bolalaringga shukr, hech kim bilinmadi, hech bor-ku. Kafirga qo'shlar. Alloh rahmati, bolalar hammaga deshiramiz. Hiç kimde bu aşığı yok. Düşmezsin. Yaş günlere kaybederek. Sağ salamat. Ben sağ salamat cümlet yapız. Akada hizmetten. Ben uzlar akbiti hemen orttık. Hammalarına katta rahmet. Kıgın insanların kulu kabul kusun. Ben akada hizmet kılı yaptım. Şahrık var. Cartipa'dan bana hoşuna kigen. 1000 kilometre narektan kigen bu hoşunayım. Ben şahrık var biraz çıkıyor. Uğralakan oğlu var. Termizdan akalar bor, mana hammasi yordam qilib bo'ldi mana. Jo'nata yapmiz, xudo xolasa. Yosh katta odamlar duo qilib tursin, sog' salomat uyga kirib borsin. Hammalaringa rahmat. Ana shuning uchun qaylat yubordim. Bo'lmadi. Bundan bo'lmadi. Buni interest prosta qaydatyapti bu yani. Shunday, bir qiziqish uchun. Akalarimizni Surxondaryoga mashinaga olib ketishdi, nasib bo'lsa. Oldindan mana shu videoni ko'rishingiz mumkin. Uydagilari oldindan mana shu oxirat uyini tayyorlab qo'yapti. Xudo xolasa 3 kun bo'ladimi, 4 kun bo'ladimi, 5 kun bo'ladi, bular yetib borgandan keyin inshaalloh ularni oborib oxirat uyiga qo'yishadi. Duo qilinglar, Alloh taolo mag'firat qilsin, joylari jannatdan bo'lsin. Bu yerdan tayyorlab menga telefon qilib aytishdi, bu yerdan tayyorlab yuvib, hamma narsasini tayyorlab oborib qabrga qo'yamiz, tamom dedi. O'sha qabrda tayyorlab qo'yilgan, faqatgina bu yerdan bular borishi kerak. Xudo xolasa do'stlar, mana shu musofirchilikda o'zingizni asrang, o'zingizni ehtiyot qiling va mana shunaqa xayrli va ehsonli ishlarda juda ham mustahkam bo'linglar do'stlar, chunki biz musulmonlar bir-birimizni padershka qilmasak, hech kim bizni padershka qilmaydi do'stlar. Alloh taolo barchangizdan rozi bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling, hurmatli vatandoshlar. Sog' omon bo'ling.